Hozir biz Torino jamoasiga qarshi o'yin o'tkazmoqdamiz, do'stlar. Ворота da Milovinski, Mariban Choko, xullas, zo'r o'yinchilar bor. Do'stlar. Va bizning jamoa: Fulton, Gradit, Pazzella, Vesino Diash, Viniciuslar yaxshi o'ynaydi. Atakaga qo'yib o'ynaymiz. Vinicius to'pni ololmadi. Sousa yo'q, bo'lmadi u ham. Vesino olib qochyapti to'pni, do'stlar, olib qochmoqda Vlachich. Oppale, mana bu yerda xato. Vlasichdan to'pni olib qo'ydik. Vinicius hujumni boshlab bermoqda. Greenwood, Diash. Diashdan noaniq pas va ворота bon o'z joyida. Va tepib yubordi. Graditga bordi. Vinicius tezligini oshirmoqda. Vini ajoyib zarba va ворота bonga bu yerda zo'r deymiz va Greenwood Biyar qanday tryuk qilmoqchi edi hozir. Hozir Diash yiqilib tushdi va mana vaziyat, ammo ворота bon o'z joyida, do'stlar. Ajoyib o'yin bo'lmoqda, qiziqarli. Hop, Vesino Biyardan zarba, gol, do'stlar. Biyar gol urdi, Biyar gol urmoqda va yutish uchun shu yerga keldi. Vinicius to'pni chalg'itib oldirib berdi va pas Sousa esa Greenwoodga pas, Greenwood esa Diashga pas, ammo Greenwood ofsaydda ekan. Mitrovski, Maripan, do'stlar, Maripan ham o'ynamoqda. Ajoyib formada desam ishonmanglar, men qayerdan taniyman uni Maripanligini. Pas Vesino, Greenwood, oppa, mana bu kombinatsiya va Vinicius to'pni oldirib qo'ydi. Milanovic Savic. Biyar gol muallifi. Ay, Adams. Ajoyib pas, ammo u yerda hech kim yo'q edi. Greenwood pas Viniga, Vini Sousaga, Sousa esa Diashga, Diash esa Greenwoodga, ammo to'pni oldirib qo'ydi Maripanga. Va угловой, do'stlar, burchak zarbasi. Greenwood va Bronston ajoyib tryuk, ammo bu gol kirmadi. Gol kirganda qanday ajoyib gol bo'lardi. Mana bu vaziyat, ammo ne gol, do'stlar. Gol emas. Birinchi taym o'z nihoyasiga yetdi va komandalardan kimni almash Hodjbergni Biyar ustida qo'yamiz. Greenwood Bandan o'rniga almashadi. Keyli Bransonning o'rniga almashadi. Puriel esa Viniciusning o'rniga yaxshi o'ynalmayapti va o'yinni qilamiz. Hammasi bo'lib to'rtta o'zgartirish va bitta o'zgartirishimiz qoldi. Bandadan ajoyib pas Purielga, Purieldan Sousaga pas. Sousa qanday buzildi qoida va mana bu aniq va qizil, do'stlar. Qizil 1-1 vaziga tushib ketganligi uchun qizil bergan edi shekilli. Diash tepmoqchi ekan, ammo buni biz Hodjbergga beramiz. Hodjberg yaxshiroq tepadi. Yo'q, bizga chapaqay kerak edi. Afsuski, chapaqay emas. Hodjberg ozgina qatidi, do'stlar, va mana bu vaziyat. Shunday vaziyatdan foydalanib qola olmadik. Diash! Ajoyib zarba berdi Diashdan. Hop, to'p Keyliga, Gradit to'pni undan shunchaki olib qo'ydi va ворота bon o'z joyida. Hisob hali ham 1-0, do'stlar. Pazzella to'pni uzoqlashtirib yubordi. Banda to'pni uzoqlashtirib yubordi desam bo'lmaydi. Puyol Vesinoga pas, voy! Qanday kombinatsiya va Vesino ворота boni joyida yana bir bor. Ancha yaxshi o'ynamoqda ворота boni. Bu o'yinning eng yaxshi o'yinchisi ham ulardan. Ulardan eng yaxshi o'yinchisi manimcha ворота bon bo'lsa kerak. Goalkeeper. Gradit to'pni oldirib qo'ymadi. Banda, Puyol, Hojiberg, Diash, Diash! Shtanga Sosa! Ajoyib tryuklar qilinmoqda, do'stlar. Ammo hali ham счёт va hisob 1-0. Kellidan xato, ammo Pazella orqada edi. Hojiberg, Banda, Puyol, Puyol, Puyol aldamoqchi bo'ldi, ammo aldolmadi. Diaz, Diashdan ajoyib Vesino va ворота bon seyf qilmoqda. Graditdan ajoyib pas, Puyoldan Bandaga pas, Bandadan esa Puyolga pas, Puyoldan noaniq tepish. Koko, Pazzella yana bir bor hujumni boshlab bermoqda. Hozir u assist qilishi mumkin, ammo ворота bonga tepmoqda va ворота bon to'pni ushlab olmoqda. Va to'p outga chiqib ketadimi yo Keyli saqlab qoladimi? Keyli saqlab qoldi. Fulton tepib yubordi. Kuto bu tomonga tepdi. Puyol mana birga bir vaziyatga chiqib ketdi, do'stlar. Va gol ura oladimi bu? Puyol yosh, ammo bu угловой. 89-90-daqiqa, do'stlar. Diash to'pni kiritib berdi. Hojbergdan tryuk ko'rmoqchi edik. Bugun tryuklar ko'p bo'ldi, gol urisholmadi ham. Va o'yinni tugatadimi? Yo'q, hujum boshlanmoqda. Nima boshlanmoqda, tugamoqda. O'yin tugadi endi. Tugadi, do'stlar. Hammaga xayr, omad tilayman sizlarga, do'stlar. Omad hammaga. Ana aytganimdek, ularning ворота boni va bizning Vesino yaxshi urmoqda ekan. Bitta assist qilgan, do'stlar, bitta assisti bor. Нарушения lar ular ko'proq qilgan ekan, ammo biz ustunlik qildik. Hammaga xayr.